yaxshiyam deyman, erkaklar qaynonasi bilan yashamaydi deyman. Agar yashaganda yiliga emas, haftasiga ajrim bo'lardi. Qaysi erkak chidaydi qaynonani zo'g'imiga? Mana siz chidaysizmi deyman, bironta bir erkak topib. Siz chidaysizmi? Ha, kuyov bola o'tirishingizni qarang. Hammom to'la kir, yuvib qo'ying. Abidga mehmon chaqirganman. Birinchisiga sho'rva qilasiz, ikkinchisiga osh qilasiz, orada 3-4 xil salatam qilib qo'ying. Ikkitadan somsop kirib qo'yasiz. Bildingizmi? Desa o'sha erkak qiladimi? Somsangga ham deydi, qizingga ham deydi, undan bosh olib chiqib ketadi. Bu narsani men hozir dedim bir 50-60% qog'ozga o'rab aytyapman dedim. Bundan battariga chidab yashab keladiganlar bor dedim. Erkak zoti chidamaydi bunga. Voz kechib yuboradi, bola yetim bo'ladimi? Ikkiga bo'linib ketadimi? Farqi yo'q erkak zotiga, lekin ayol o'ylaydi shu narsani. Qayga boraman deydi, sig'mayman otam uyiga deydi. Qo'limda pulim yo'q, daromadim